Endi o'sha posyolka severida o'sha deportatsiyaga o'sha deportatsiya qilinishi kerak bo'lgan odamlar endi taxminan bir necha marta ayrim muammolar chiqqan edi mehnat muhojirlarini muammosi. Shu bilan borganimda bir ofitseri bilan gaplashganimda 750 odam aslida bo'lishi kerak, lekin men 2100 odamni qanday obslujit qilaman? Biz aytdikda to'g'ridan to'g'ri. Nima uchun siz o'z vaqtiga administratsiya odamlarga xizmat ko'rsatmaydi yoki ularni huquqlari poymoq deganimizda, izvinite, пожалуйста, мне здесь 750 человек положено, а у меня сейчас здесь 2100 человек deb gapirganida, ya'ni zapasi 3 barobar o'sha belgilangan 3 barobar ko'p. Ha, 3 barobar o'sha umuman 750 odamga joy bo'lgani bir o'shalarga, lekin 2100 odam bo'linishini o'zi bir noqonuniy. Undan tashqari sud hukmidan keyin izolyatorga olib borilishi kerak bo'lgan odamlar olib borilmagan, militsiya odeleniyalarida oylab, haftalab yotyapti odamlar. Ana bu eng katta muammo. Ularda hech narsa yo'q, joyi yo'q. Polda yotib yuribdi odamlar. Bu nima bilan bog'liq? Odam olib kelinayotgan odamlar soni bilanmi? Odamlar soni bilan. O'z vaqtida bitta birta struktura, ikkinchi struktura bilan to'g'ridan to'g'ri bir bog'lanib tezlik bilan hal qilib olmaydi. Umuman qanchalik mehnat muhojirlari tez ko'proq deportatsiya qilinayotgani, bunga birinchi struktura mana sud hukmlari tez chiqariladi, lekin uni ularni o'rnatish, ularni o'zini vataniga qaytarish muammolarini hal qilolmayapti o'z vaqtida. Nima uchun mana man gaplashganlar orasida 5 oydan, yarim yildan beri o'tirgan ayollar bor ekan, ular nima uchun ushlab o'tiribdi deb o'ylaysiz? Bilasizmi, bu yana bu yerda o'zini byurokratik qing'ir qiyshiq ishlari bor administratsiyalarni. Ular 5 oylab turganlar uchun har xil vedimistlar yoziladi, qancha endi ular haqida produktlar, boshqa umuman bir nechta administratsiya o'g'irligiga ko'proq turtki bo'ladi. Odamlar ko'p, qancha o'zbek, tojikda qancha uzoq huquqlarini paymon qilib ushlab turishi qamoqda. Bu administratsiya xodimlari uchun bir yaxshigina o'g'irlik qiladigan bir holat. Promivka dengi deganlar pullarni davlatga pulni o'zlashtirib olish, pravoxranitelniy sistema bu. O'sha NVD umuman feminist sistemasi korrupsiyalashgan shunchalik. Odamlarni qamalishi, uzoq turishi bir katta bir foyda olib keladigan ularga. Bir o'lja bo'lib qoldi bu emigrantlar, o'zbek, tojik. Bu yirtqichlarga, bu o'g'rilarga prosta bu o'ljasiga aylanib qoldi. Uni huquq, haqqi, huquqi inobatga olinmaydigan bo'lib qoldi.